Yo'q, eshitdingmi, qishlog'imizni boshida avtosalon qurilarkan. Yo'g'i, kim aytdi? Bitta odam mashina sotish uchun olib kelibdi 4-5 ta. Ha, yo'g'i, kim qurar ekan avtosalonni? Adashmasam, sen qurasan. Yo'g'i, men quramanmi? Ha, albatta, chunki sendan boshqa hech kim quruvchilik bilan shug'ullanmaydi qishloqda. Obbo, mayli, mayli, qursam qurarman, lekin hozir emas, chunki hozir qurishga anchagina vaqtim yo'qroq. Janob mer telefon qilyapti. Alo, eshitaman. Jo'xa, uydamisan? Ha, ko'chada edim. Ha, unda tezroq yetib kel, avtosalon qurish kerak. Nima? Axir avtosalon egasi qursa bo'lmaydimi? Yo'q, sen qurishing kerak, chunki sen quruvchisan qishloqda. Ha, bo'pti, hozir boraman, lekin qarang, pulni berasiz. Ha, bo'ldi, 200 dollar beraman, bo'ladimi? 300 qiling, boraman. Давай, keyin 300 beraman. Bo'pti, hozir boraman, janob mer. Mayli, mayli. Ha, nima gap, житель? Jo'xa, sen avtosalon qurmoqchimisan? Ha, albatta. Zo'r-ku, menga ham mashina berasanmi? Mashinalar o'zimdan bo'lmaydi, u anavi mashinalar egasidan. Ha, yomon ekanda unda. Yomonmi, yaxshimi, bilmayman. Короче, men hozir qurishim kerak borib сразу. Так, asbob uskunalar olishim kerak. Barchaga assalomu alaykum, sizlar bilan yana Jo'xa va sizlar yangi videoda. Sizlar albatta kanalga obuna bo'linglar va videoni oxirigacha ko'ringlar. Men esa qurilish ishlarini boshlayman, lekin to'g'risini aytsam, umuman bunaqa ishlar yoqmaydigan bo'lib qolgan menga, chunki avtosalon deydi. O, bu avtosalonni men qanaqasiga qurishim mumkin? Hamma quruvchilik ishlarini menga yuklashgan. Qayoqda ekan? Ha, mana yerda shekilli, mana yerda mashina ko'ryapman. Ana shu yoqdagi mashinalar bo'lsa kerak. Avtosalon qurilishi uchun yo'q, братан, kim bo'ldi? Yuzini qaraylik, nima bo'lgan? Artalab taylaganmi? Assalomu alaykum, братан. Va alaykum assalom, yigitcha, qandaysan? Yaxshi, o'zingiz ham yaxshimisiz? Ha, zo'r, zo'r, молодец, gap yo'q. Sen quruvchimisan? Albatta, albatta. Короче, qayerdan qurishimiz kerak? Yigitcha, sen, короче, master katta qilib avtosalon qilib berishing kerak. Ha, bo'ldi, hal qilamiz, muammo yo'q. Mana mashinalar qanchadan bo'lyapti? Mana qancha? O, 1 стак dollar. 1 стак dollar? Ha, 1 стак dollar. Ha, 1 стак dollar bo'lsa yaxshi. Mauchi? Bu 9 стак dollar. 9 стак dollar namuncha qimmat. Mana bu qancha? U 4 стак dollar. 4 стак, yaxshi. Buchi? U 6 стак dollar. Ha, yaxshi, yaxshi, lekin narxlari juda ham qimmat ekan, братан. O, yuzingizga nima qilgan? Ertalab arilar hujum qildi. Ha, tilingizdan ham chaqdim deyman a. Ha, senga silsilab qolganman. Ha, yaxshi, mayli, братан, unda hozir man ishlarni boshlayman unda. Ha, tezlash, iltimos. Ha, bo'pti. Birinchi o'rinda bizga daraxt kerak bo'ladi har doimgidek, chunki Minecraftning eng asosiy asbob narsalari, короче, kerakli narsalardan biri bo'lgan bu narsa daraxt hisoblanadi, chunki daraxtdan hamma narsa yasaladi. Minecraft kirgandan keyin o'zi birinchi daraxt kesasizlar, топор yasaysizlar, верстак yasaysizlar, hamma narsa yasaysizlarda birinchi bo'lib daraxt kerak bo'ladi hamma narsa uchun. O'shaning uchun birinchi bo'lib daraxt chopamiz. Obbo, telefon kelyapti. Kim ekan? Hozir telefonni ko'taramiz. Alo, eshitaman. Jo'xa, nima bo'ldi, boshladingmi ishni? Albatta, janob mer, bir marta aytganingizdan keyin men boshlaganman har doim. Ha, yaxshi, unda tezroq qurib bitkaz. Bo'pti, bo'pti. Hozir sizga o'zi nima aloqasi bor buni? Sizniki emas u. Ha, u meni jiyanim bo'ladi. Ha, jiyaningizmi? Bo'pti, bo'pti, hozir. Mayli, tezlash. Ye, men ham jiyanimga o'xshab gapirib boshlabman. Bo'pti, bo'pti, tezlash. Mayli, mayli. Bu mana yog'ini qaranglar, go'zalligini. Qishlog'imizga daraxt ko'p ekilganidan qaranglar, o'rmon ichida joylashgan maxfiy bazaga o'xshab qolgan, братан, mashinalarga qarab o'tiribdi, qani qanaqa go'zallik bor qo'limda deb, qanaqa qimmat mashinalar bor ekan deb. Mayli, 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 o'zi biladi братан imda. Так, hozir mana bu yoqdan yana bitta chopib yuboramiz, onasini emsin. Tez tez chopish kerak, chunki qancha tez bila кирка bilan daraxt chopadimi, voy, farosatning yuqori cho'qqisiga ega bo'lgan братан im deydiyu. Xo'sh, nechta olib borishni aniq bilmayman, to'g'risini aytaman, chunki ko'p olib borishim mumkin, kam olib borishim mumkin, o'shaning uchun yetarlicha olib borishim kerak, lekin вообще qiyinda bor atrofni to'liq o'rab chiqish. U uchun menga anchagina daraxt kerak bo'ladi, to'liq o'rab chiqishimga to'g'ri kelsa agar. Ну, manimcha, to'liq o'rab chiqmasam kerak. To'liq o'rab chiqish uchun aytyapman, o'rmonni tekislab, вообще daraxtlar qoldirmasdan borishimga to'g'ri kelib ketadimi, lekin daraxt kesmasligim kerak edi, chunki daraxt kesish juda ham yomon ish, sizlarga hamma videoda aytganman. Endi janob merni o'zi buyuryapti, nima qilish kerak? Janob mer buyurgandan keyin qilyapman. Sizlarga ham tepadan buyruq bo'lsa, qilsanglar bo'ladi, а так tepadan buyruq bo'lmasa, вообще-то daraxtlarga qo'l tekkizish ham hattoki yaxshi ish emas, вообще-то yomon ish. Qo'llaringizni sindirib tashlashlari ham mumkin, o'shaning uchun. So'ramasdan hech bir ishni qilmaslikni maslahat beraman. Xo'p, okey, bo'ldi, чётко hammasi. Ana endi ishni boshlasak bo'ladi. Mana yetib qolsa kerak mana shu 46 ta daraxt. 46 tani 16 tasi, короче, atrofiga qo'yishga ketsa, qolgani ketaveradi asta-asta. Так, yo toshdan qilib yuboraymikan? Да, toshdan qilib yubora qolay. Bor, tosh olib kelay tinchgina. Chunki agar daraxt qo'yadigan bo'lsam, keyin yon atrofiga daraxt yetmay qoladi-da. Bizga yon atrofiga ko'proq daraxt kerak o'zi aslida. Так, shaxtamiz qayerda? Mana bu yerda shaxtamiz bor edi. Mana shu shaxtadan tushib сразу olib ketaman. Bu yerda bir yorug'lik o'rnatmasak, juda ham qorong'u, doim g'alatining promaksi bo'lib yotibdi. G'alatining kvadrati bo'lib yotibdi to'g'rirog'i. Xo'sh, nechta daraxt olsam yetarkin? Maksimalni yetadigan darajada daraxtlarni qanaqa daraxt? Daraxt chopib beribman, tosh chopib beribman, tosh ya'ni sindiryapman. Tosh olib boryapman-u. To'g'rimi? Okey, mana 23, 24, 25 ta bo'lib ketdi. Yana bitta qayerdandir olsam, 26 ta bo'ladi. Juft qilib olib borish kerak edi. Men juftlikni yaxshi ko'raman o'zi doim. Sizlarga to'q sonlar yoqadimi, juft sonlar yoqadimi? Kommentariy yozib qoldiringlar, lekin juft sonlar bu chiroyli bo'ladi. Chunki ular juftda, juft bilan yaralgan. O'shaning uchun juft sonlar chiroyli. Так, hozir mana bu yerdan 1, 2, 3, 4 ta qo'yamiz. Yana to'g'risidan kelib turib mana shu yerdan 1, 2, voy, obbo, tushib ketdim. Qanday chiqaman? 3. Так, to'rtinchisi mana ustidan borib. Okey, ko'ryapsizlarmi, o'rganinglar. Так. To'g'ri borish kerak, mana shu tomonga qarab ketaverish kerak, ketaverish kerak, ketaverish kerak. Okey. To'rtta bo'ldi, всё. Bu tomon to'g'ri kelaverish kerak. Mana shu yerlarga to'g'ri kelsa kerak. Ну, qaysi blokka, mana bunga, mana bu yoqqa, mana shunga to'g'ri kelsa kerak. 2, 3, 4 ta. Endi bilmadim, shunga to'g'ri kelsa kerak, shunga keladi deb o'ylab turibman. Так, tepa qismini ham yopish kerak aytgancha hali. Oho, juda ham qiyin bo'lib ketadiganga o'xshayapti menga. Hozir 2 stakka, 3 stakka почти yaqin daraxt bo'lib ketdi. Ну, yetishi mumkin. Hozir atrofini, devor qismini birinchi hal qilib yuborayin-da. Devor qismini hal qilish uchun bizga mana bunaqa mud kerak bo'ladi. Muddan foydalanamiz. Так, 4 ta qator olsak, shu yerga oxiri keladi. Так, 4 ta qator olsak, yana shu yerga oxiri kelar ekan. Yana 4 qator olamiz va bu yerga oxiri kelar ekan. Так, yana 4 qator olsak, bu yerga kelar ekan. Ну, daraxtlarim yetmaydiganga o'xshayapti. Ya'ni taxtalarim, dollarlar, pullarim, dollarlar deydi. Qo'shiq bor, ana shunaqa, bilasizlarmi qo'shiqni? Ну, bir tomon, ikki tomon yetar ekan, ustiga yetmas ekan. Ustiga yarimtalik blok qilib yuboramiz, iloji yo'q. Chunki yarimtalik blok qilmasak o'zi вообще yetmaydi. Borib daraxt olib kelaman yana. Yana daraxt kerak. Xo'p, bu 24 tagina taxtam qoldi. Ikkinchi qavatni ham yopish kerak-da. Братан, qalay chiqyapti? А, такой, вообще zo'r chiqyapti, zo'r. Zo'r, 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 да, zo'r rostdan ham. Endi bitta ko'proq daraxt olib kelsam, borib yana keyin вообще-то birdaniga qurib yuboraman. Shu bilan ishim tugaydi deb o'ylayapman. Endi janob mer, bilmayman, yana qanaqa ish buyuradi, balki yangicha ishlar paydo bo'lib qolar. O'shanga qarab endi nima ham deyishim mumkin, hech narsa deb ham bo'lmaydi. Okey, такой, yana mana bu yerda ham bor ekan. Buni ham olamiz albatta. Чётки, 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 чётки bo'ldi. 17 ta, 17 ta aniq yetmay bilaman. Yana mana shu daraxtni ham kessam, ya'ni nima desam, daraxtni chopiladida, chopsam, keyin yetib qolsa kerak. 23 ta, 23 ta 4 ga ko'paytirib yuboramiz. Bilasizlarmi, nechi bo'ladi? 92 bo'ladi. 92 bo'lsa hozir, так, 92 ta taxtani olib olaman, mana daraxtni ekib ketamiz, aqlli odammiz u. Так, ana endi hozir bitta verstak kerak menga. Mana братан ga ham kerak bo'lib qolishi mumkin keyinchalik yoki uyimga olib ketaman. Да, uyimga olib ketsam bo'laman, shu yerda turib tursin. Так, hammasini fuchik yarimtaga aylantirib yuboramiz. Shu bilan shuncha bo'lib ketdi, qaranglar. Fuchik, hammasini emas, to'xtanglar. Hozir men buni, так, yarmini aylantirar ekanman, chunki o'zi yarmi ham anchagina bo'lib qolar ekanda. Bo'ldi mana. Xo'p, ana endi qo'yishni boshlaymiz bloklarni, yarimtalik blokchalarni. Xo'p, mana shu yerdan boshlasak, qo'yib, bu yoqqacha kelsak, mana qo'yildi. Yo, dahshat. Bu ishimiz вообще oson bo'lar ekan, qaranglar. Okey. Yana shu tomondan qo'yib ketamiz. Братан, hayron qolmang. Man, ko'ryapsizmi, qanaqa ishni ko'zini bilish kerak, ishni. O'zini emas, ko'zini bilish kerak. Так, mana, так, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Hop, bizda juda kam. Obbo, yetmas ekan. Nahotki? Men yetadi deb o'ylardim. Ну, rostdan ham yetmas ekan, qaranglar. Yo, nahotki, nahotki. Ну, mayli, mana qolgan daraxtlar, qolgan taxtalarni ham shuni qo'yib yuboramiz. Bizga yana qancha beradi? Так. Mana uni bosish kerak edi. Nima bosib yotibman? Ikkitayu bir stak berdi. Bu ham yetmaydi, aniq bilaman, chunki kamda u, juda kam. Okey, 42 ta qoldi. 42 ta. Ну, может, yetishi ham mumkin 42 ta. Ну, katta ehtimol bilan yetar ekan. Yo, yetdi. Qaranglar, nechta yetishini qaranglar. O, ortib ham qoldi ikkita. Yo, omad deyiladi. Bu, братан lar, omad deyiladi. Ko'rasizlarmi? Ikkita bundoq qo'yib qo'yamiz. Такой bo'ladi. Endi buni sindirsa, bitta yaxlit blok bo'ladi, ko'ryapsiz. Ikkita blok bo'lib tushdik. Yaxlit blok bo'lishi kerak edi o'zi reja bo'yicha. Братан, qalay chiqdi, zo'rmi? Ha, zo'r, zo'r, вообще такой, menga juda yoqdi. Ha, o'zimga ham yoqdi, lekin qilgan ishim. Hozir man boraman, короче, plop deb turibsam, bitta mashina olib ketaman, bo'ladimi? Ha, bo'ladi, bo'ladi, farqi yo'q menga. Ichiga yorug'lik qilib bersang ham zo'r bo'lardi. Ha, bo'pti, hozir ko'raman. Avval ishlarimni qilib olay, ishlarimni qilib bo'lganimdan keyin kelib qilib ketaman, bo'ladimi? Ha, bo'ladi, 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 bo'ladi. Sizni ovoz yaxshi bo'lib qolibdimi? Ha, zo'r, zo'r, то чётко bo'lib qoldi. Ha, bo'pti, mayli, man ketdim, братан. Hozir kelaman, короче, братан, sizni yoningizga mana shu narsalarni ham shunaqa tozalab yuborsam, чётко bo'lar edi. Mana bu yerlar o'zi rasvo yotdi degan, qaranglar, juda ham rasvo. Mayli, короче, kelaman, братан, bo'pti, sog' bo'ling, ketdim.